Bu poyga mashinasimi? Mercedes ham mashina bo'ptimi? Shunday qilib, quyon o'yini. Ikkita aylanishdan keyin kimni kapoti menikidan oldinga chiqsa, 500 frank o'shaniki bo'ladi. Tayyor mana. Toza shved, uka, mana. Quloqlarda baldaqlari bilan mana, uka. Go'zal ekan. Ana, ana mol. Chiroyli. Oling, Beldi uka. qarang. Oling. Akalar, Jersini chandiri. Mana. Mol qarang, uka. Mol sifatini qarang. Shunday tursin. Mana. Xudo xolasa, ertaga ertalab bu video chiqadi soat 8 da. Bundan oldin Sharxon bozorini прямой qilishga harakat qilaman ertaga Xudo ertalab xohlasa. bozorga borib. Deyman kiyimman. Ana, Nechi kuray? Tillo, bitta tuqqan, Ha ha. bitta tuqqan, 6 kurak. Ko'rsating, uka, shvedni любой joyini Shved ko'rsating. chandirini uka. ko'rsatib bering. Shved uyaltirmaydi, uka. Bo'ldi. Uda. Jonivorlar. Uka, uzukka ko'z. Turuvdi qarang. Uzukka ko'z, uka. 1.22 unisi, 1.20 bunisi to'g'raylik. Birorta joy aslini odamlarga aytyapman. Masalan, mol baraka qilsalaring, sizlar iste'molchisizlar, akalar, ukalar. O'zim olyapman. Gapirayotganim o'zim. Mana shu mol. Bir ikkita talab ham bo'ldi. Tillo, iloji bo'lsa Shomurod videosini kechasi oling deyishdi. Kechasi arzon aytar ekan narx deyishdi. Rosa o'ynagisi keladi. Jonivor, ey, qarang, ey. Mana. Molni qarang. Voy ey, voy ey. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli Tillo Oz kanalidan ashaddiy obunachilar, YouTube chorva ishqibozlari, Shomurod shved ishqibozlari. Hurmatli obunachilar, hafta kuniga, Xudo xohlasa, seshanba, 2026-yil bugungi sanamiz nasib qilgan bo'lsa, 17 16-iyun. Haftani seshanba kuni Farg'ona viloyati Quva tumani, Quvani, Xudo xohlasa, Qo'shkechiyda Shomurod shveddan 4 bosh, Xudo xohlasa, 3 bosh shvedidan, bir bosh jersisidan, 4 bosh chiroyli qilib yurgizib turgizib, narx-navolar haqida videorolik tayyorlab beramiz. Gaplarimizda, so'zlarimizda xato kamchiliklar bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Qisqa lo'nda mazmunli, sifatli videorolik qilib beramiz. Xudo xohlasa, olib baraka qiladigan qilib narxlar chiqarib beramiz. Mehnat uchun layklar bosib, kommentariyada yaxshi fikrlar bildiraverasizlar. Xudo xohlasa, xonadonlarga chiroq qilib yetkazib beriladi, akalar. Laykni bosib, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yaverasizlar, akalar. Xudo xohlasa, mazmunli, sifatli video обзор bo'ladi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Charchamayapsizmi? Nimaga? Ishlaringiz yaxshi? Ha, rahmat. Tinchmisiz, Allohga shukur. qanaqasiz? Ha, yangilik? Yangilik? Yangilik mana. Bizni nimada? Mana kech kirganda ham qarang, yop-yorug'. Soatni ko'rsatib. Ha, ha, soat mana. 9:35. Mana. Mana. Ertaga ertalab soat 8 da chiqadi Mana. video. Ha, bizga farqi yo'q. Biz xizmatdamiz. Kecha kunduz xizmatdamiz. Akalar, ukalar, hammalaringga xayrli kech. Assalomu alaykum. Hammalaringga mana bugun to'rtta odamga yoki ikkita odamga jup olsa, tillo. Chiroyli chiroyli. Keyin qarangki, tillo, hozir borib narx aytganimdan keyin o'zingizga ma'qul keladi. Xudo xohlasa. Ma'qul keladi, keyin ko'rgan odam ham juda Mana shu videoyingizdan oldin, Xudo xohlasa, ertaga ertalab bu video chiqadi soat 8 da. Bundan oldin Sharxon bozorini прямой qilishga harakat qilaman ertaga Xudo ertalab xohlasa. bozorga borib. Xudo xohlasa. Xuddi shu mana bugun ko'rgan mollarimni iloji bo'lsa прямой efir qilib, keyin siz video chiqaraman. Xudo xohlasa. Bozorga Bemalol. qarab ham taqqoslashib olaveradi. Ashi juda kerak menga, tillo. Zo'r bo'ladi. Bozorga qarab. Mana ketdik, tillo. Ketdik. Qarang, uka, Ha, aka. mana, uka, Jersi. Ha ha. Mana u, uka, shved. Aha. Mana, uka, asal, asal, asal. Mana shved. Haligi pullari ham mana, uka, qarang, ketdi. Bu qarab, narx aytishni qarab turing, uka. Mana u, uka, 3 oylik, 2 oylikdan o'tgan, 3-oyda bo'g'oz. Aha, Uka. 3-oyda bu. Sifat ma'qul kelmasa, uka, ayting. Go'zal. Uka, bu qarang. Mol Go'zal. qarang. Hunajini. Keyin, uka, O'ta orqalarini qarang. Aha. Bitta Orqalarini buringda qarang, uka. chandirlarni olib Ana, qo'yaylik. ana, uka, o qarang. Hop, Oling, belda uka. qarang. Oling. Akalar, Jersini chandiri. Mana. Mol qarang, uka. Mol sifatini qarang. Shunday tursin. Mana, uka, mol qarang. Mana qarang. Ana uni qarang, uka. Go'zal ekan. Endi qarang. Birinchi bo'yi, keyin narxi mana. Ko'p joyda aldanib olishyapti. Ha, bizda ochiq o'yin. Uka, mana. Bo'yi. Uka, Hop, ketdik. 120 plyus chiqaverar. 120, 122 ekan. 122. Aha. Mana, uka, qarangki, qarangki, 120 ga olishaversin. Aha. 120 ga olishaversin. 3-oyda bo'g'oz, uka, 23,5 million kami bor. Otangizga qo'y. Ana. Qalay narx? Shitir. Tillo. Akalar, ukalar, hammalaringga Buni ham nasib chandir. qilsin. Buni qarang. Bu qochishga tayyor hunar. Chandirini bitta ko'rsatib qo'ying. Ko'rsating, uka, shvedni любой joyini Shved ko'rsating. chandirini uka. ko'rsatib bering. Shved uyaltirmaydi, uka. Bo'ldi. Uda. Endi, uka, buni qarang. Bo'y pisma. Pisib olar ekan, ha, bu. Pisib oladi. Ha. Mana, ana bilan teng. Ha, shunga taqqos deydi. Teng, Mana bir ha. xil ekan ikkovi. Tillo. Bitta narsasini sizga ko'rsataman, ikkovini ham, uka. Ikkovini ham. Buni qarang, uka. Mana. Kallani Mana. qarang chiroyli. Uka, bu sifatni qarang, uka. Mana. Sifatni qarang. Dur Jijinab aka. turibdimi? Dur Narxini eshiting, uka. Buni qarang. Molda abdi kirib qolibdi. Ya, albatta, uka, mana qochishga tayyor mana. Toza Mana. Shved, uka, mana. Quloqlarida baldaqlari bilan mana, uka. Go'zal ekan. Ana, ana mol. Chiroyli qarang. Uka, bu ikkovini bitta qilaman sizga. Ha. Uka. Oldin buni отдельный ga. Mana. Buni qarang. Mana uni sifatini qarang, uka. Buni qarang. Jupini bitta bitta ko'rsatamiz kallalarni. Albatta, albatta. Ikkovi. Mana, mana. Mana, uka. Yaqinroq yana. Ha. Mana. Kelinglar. Bitta ko'rsatinglar Voy. o'zlaringni. Voy janavorlar. Uka, uzukka ko'z. Turuvdi qarang. Uzukka ko'z, uka. 1.22 unisi, 1.20 bunisi to'g'riylik. Birorta joyida defekti bo'lsa mol maniki, Tillo. Qarang, uka, narxini qarang. Ha. 21,5 millionga 23,5. 21,5 23. Mana, uka. 45 o'lan. Ha? 45. Ha, 45, uka. To'g'ri. Bunisi 3-oyda bo'g'oz. 3-oyda. Jersey, uka. Bu shved. Ha, qarang. Ana, uka. Go'zal ekandek. Ana, ikkovi ham. Yeb ichishlari joyida. Mana, uka, bitta orqasiga o'tingda. Uka, ketdi. Uni qarang, uka. Bu tomonga yuring. Ha. Sekin. Buni qarang. Ha. Buni qarang, uka. Ana. Bu juplar qarang. Ana sizga. Ana sizga jupiga so'ragan. Ana. Jersey 3 oylik bo'g'oz. Ana. Narigimiz. Ha? Uka, Xo'rajincha. 45 million kami bor. Bitta ayting yana jupiga. Yana o'tib Ha, beraymi? jupiga so'raganlar uchun. Albatta, hozir o'tib beramizda mana. Mazza qildim Biz Shomurod. obunachilarni mana shu joyda. Albatta, obunachilarni hurmat qilamiz. Ayol va erkak kuzatayotgan hoji tog'am, hoji onam, yoshi kattami, ayol va erkak hammasini hurmat qilamiz. Hech kimni aldash payda basmiz. Yolg'on gapirib aldash payda basmiz. Iloyim bo'lmasin. Biz molni olib borsak, bemalol ko'rsatib, ko'rib olib pul sanaversin. O'tirib turamiz. Tillo Ya o'zim ham men kanalingizda necha marta ko'rganman. Dehqonni uyiga olib borib, baraka qilgandan keyin bir soatlab qolib ketgan joylaringiz bo'lganda. Tillo men o'tiraveraman. Gaplashib, ko'rsatib, ani Bexijolat. Xudoyorxona chiqmaydimi ko'rsatib? Tillo o'tiraverasiz. ashini odamlarga aytyapman. Masalan, mol baraka qilsalaring, sizlar iste'molchisizlar, akalar, ukalar. Mana bugun gap kelib qoldi. Iste'molchisizlar. Sizlar pullaringga olyapsizlar. To'ppa-to'g'ri. Bir qop yong'oqqa olayotganlar yo'q. Borgandan keyin ko'rib olib, после того keyin pul sananglar. Akalar, ukalar, hammalaring. Misol, erkagi Rossiyada opalarimiz, ha? Tillo. Ayollar. Ayollar, erkagi yo'qda endi. To'g'ri. Ay Rossiyada yoki ha, shunaqa ayollar, erkak kim bo'lsa ham borgandan keyin obdon ko'rib olib, keyin pul sananglar. Haqinglar bor. Tillo jupiga 45 dedikmi? Ha. 23 ga 21. Ha, Ana. gap. Qalay 44 bo'ldi? bo'ldi. Zo'r oldimi? Zo'r oldi. Asal o'ladi. Asal ol. Bor baraka. Baraka topsin, kim olsa. Ha, qarang. Mana bu Tillo- nima deyapti bu? Chiroyini qarang. yashiryapti-yu mandan. Ha, bu endi yashiradida bu. Voy. Oy yuzi. Oq tumshug'ini yashirgan Oy yuzingizni joylariga yashirmang, oy nima yuzingizni. deyman keyin man, ha? Ana, Tillo. Nima deyman keyin man? Ana, Nechi kuray? Tillo bitta tuqqan, Ha, ha. bitta tuqqan 6 kurak. 6 kuray. 6 kurak. Uka, mana. Mana videosi. Mana. Mana mol. Aha, bu Mana mol tashlab beraman. Mana buqa. Mana buqa. Gigant ekan. Gigant. Mana o'zim olyapman. Gapirayotganim ham o'zim. Mana shu mol. Mana buqa. O'zi mana buni bo'yi 1.35 chiqaveradi. 1.30 ga olaversin. Anu buqa вообще ekan. Ha? Buqa, buqa 6000 dollarlik buqa. Voy jonivor. Tillo toza shved, buqani ham ko'rdingiz. Ha, ha. Bir oy bo'lgan. Buqa qo'shilgan. Buqa qo'shilganiga bir oydan o'tgan ham. Mana qarang, 6 kuraydi qarang. 1.30 ni ustida o'ynab ko'r. Ha, Oqquloq tumshoq yana 6 kuraligida. Albatta. Qarang. Ana, Tillo yana qarang. Tandirlarni olib qo'y buni ham. Tillo buni pulini eshiting, uka. Yo'q, ey. Buni uka, mashinachi Tillo. Mazzami? Ha? Mazzami? Ya, mazza ham gapmi? Totli. Totlimi Totli, narxi? Uka. Mashina xonajillari, sutemdilari 20 million. Uka, Ha. 28 million kami bor, uka. Chicha kelishtiray. 27 million kami. Gap Ana, bo'lar ekan. Ha. Tillo qarang. Bugun haligi eksklyuzivda bugun kechki payt video To'ppa-to'g'ri. qilyapmiz. Molimiz ko'payib ketganidan video qilyapmiz. Чтобы sal yengillaylik. Ag'da hali kelmagan mollarim. Uni qo'ying, yengillashdi qo'ying. Man nimaga kech payt video qilyapman aytay obunachilarimga. 2 kun прямой ga kiruvdim, yayrashib yubordi. Mazza qilibsiz. Shundan arzon mol olishyapti. Bir ikkita talab ham bo'ldi. Tillo iloji bo'lsa Shomurod videosini kechasi oling deyishdi. Kechasi arzon aytar ekan narx deyishdi. O'shaning uchun kech payt keldim. Kechasi yaxshida. Qarang, sokinda mana kalla chalg'imaydi. Tillo 26,5 dan o'tib beraman uka. Gap yo'q, молодец. Ana. Bomba bo'ldi. Uka, Qayerda ana. bor? Lekin man orqani oling tillo. Orqani Mana. Bitta sizga hozir shuni bitta ko'rsataman uka. Qarang, orqani oling uka. Orqasini bitta olib qo'ying tillo. Mana. Chandir? Yo'q, shunday ko'tini olib qo'ying. Mana. Orqa tomon. Mana uka, mana. Ha, o'zi aka. Mana uka, mani bo'yimdan olib qo'ying shvedni. Go'zal. Uka, toza shved. Mana. Oq tumshuq bo'lib qolsa shved bo'lib qolavermaydi. Tillo, mana. Go'zal ekan lekin. Kecha kunduz shular taydamiz tillo. Qarang mana, birorta axlat yo'q, nariyoqqacha axlat yo'q. Mana. Uka, Bunimiz nima? Bunimiz uka, bunimiz uka 4,5 oylik bo'g'oz. 4,5 oylik. 4,5 oylik. O'tsam baqarasha, A, baqirsa. Shunaqa bu, jicha nimaroq mol bu. Mana. Tillo, Lekin buni qarang. sokin ekan. Ha. Birinchi tug'ish uka, xunajin. Birinchi qorin. Birinchi qorin mana. Xunajin. Mana uka, mana. Idishlarni Buni qarang. qo'ying. Mana, mana uka. Voy, birinchi Mana. tug'ish 4,5 oylik bo'g'oz. Uka, bugun mashini. Так, bu nechi pul bo'ladi ya? Daftarda bor edi. Tillo где-то shu 32 ga borgan. Uka, 33 million berishsin. 4,5 oylik bo'g'oz. Mana shunga. Ha, 33 million berishsin. Mana uka. Mana siz yozib buni bitta chiroyli qilib reklama qilib beraman. Mana shu yerda o'zida ko'rinadi mol. Uka, Tishnayapti. o'n qarang, mana. Yuvosh, просто zerikkan. Mana. Mana Tishnayapti. bunday qilaylikmi? Kir o'sha yoqqa. Kir o'sha yerga. Ha, молодец. Ana tillo. Ana uka. Ana. Ma. Ana tillo. 1,25 plus bo'yi. O'ynab kulib. 1,30 ga ham olaveraman. Ba, mana. Tillo, molni qarang. Ana uka. Molni qarang. 4,5 oylik bo'g'oz tillo. 4,5 oylik bo'g'oz. Oh. Yuvosh. Shved. Rosa Xunajin. qiziqdi. Ha, rosa, rosa nimada bu? Tobida. Zerikkan. Mana tillo, ana qarang. Mana. Rosa o'ynagisi keladi. Jonivor, ey, Qarang. qarang, ey. Mana. Molni qarang. Voy, ey, voy, ey. Mana. Tug'magan xunajin tillo. Молодец. 4,5 oylik bo'g'oz. Mana shu yerdan bitta tepasini oling tillo, belini bu molni. Belini qarang. O qarang. Uka, belini qarang. Ana, uka. Kalla chiroyli. Ana sizga, uka, ana mana shu yerda o'zida ham yetalab mana, uka. Ana, o'ynayapti. A lekin tillo qarang. Lekin mana shunaqa bo'lsa ham uka, bu qarang. Mana shunaqa bo'lsa ham mana jip pitirayapti. Uka. Bu qarang. Ma, ma, ke. Bu qarang tillo. Bu tashqariga chiqaman deyapti. Bu qarang tillo. Zerikdi-da. Ha, bu qarang. Tillo, mana bu qarang. Bo'ldi, tinchidi. Oh. Mana, Turish qarang. bu qarang. E, xunajin turishini qarang. Bu qarang uka, mana. Yeliniga qo'lingiz bor, tinchiydi mol. Mana, mana. Ya go'zal. Ana uka. Narxlar bomba bo'ldi bugun, Bu ey. mani deyapti, ana ulardan ajratyapti deb o'ylayapti-da bu. Mana u ham bomba bo'ldi narxi lekin. Bomba ham gapmi uka? Zo'r bo'ldi. Dinamit. Qarang. Ke, ke. ke. Mana shu yerda qarang. Go'zal bo'ldi. Ana. Ketdi. Ana. Ana. Joning sog' Ana. yur. Ana sizga. Ana. Ana Ana. sizga ketdi. Intriga. Yetdi. Ana. Uka. Joning sog' bo'lsin. Ana, tellatib ham bordingiz uka. Yaxshi insonlar Soat nasib 10 da. Ye, zo'r insonlarga nasib qilsin. O'zimizga o'xshagan. Chorshanba ham ertalab chiqamiz. Chorshanba ertalab ham juda gullatamiz uka. Xudo xohlasa. Dekorativ qilib yuboramiz uka. Yo'q, yo'q. Ye, zo'r bo'ladi. Akalar, kutinglar. Chorshanba zo'r bo'ladi.